Hammaga salom, bolalar. Bugungi videomizda 10 dollardan to 50 dollargacha akkauntlarni ko'rib chiqamiz va обзор ni ko'rsatamiz. Like va подписка bosib qo'yinglar. Tekin Case Bulldropdagi kanalda o'tib qo'yinglar. Если чё, obraz. Ana bolalar, birinchi akkauntga ham kirib oldik. Mana Mifikdan 5 ta bor ekan 10 dollarlik akkauntimizda. Mana ajoyib kiyimlar bor. Mana kaskadan 6 ta bor ekan. Mana уже RP ham olingan, sochlari ham berilgan. Уже mana niqoblar. Mana niqoblar zo'r. Mana old kiyimlar bor. Mana old kiyimlar bor ekan. Mana sumkalar to'rtta, ikkita skin bor ekan. Mana ishtonlar ham ko'pgina, ancha. To'qqizta oyoq kiyimlardan bor ekan. Mana mashinalarga kelsak, уже bitta sedanga bor. Уже ko'tariladigan mashina, уже qayiqqa ikkita skin bor ekan. Qayiqqa ikkita skin, bitta avtobusga skin bo'ldi. Bu akkauntda leveli 49 ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Bir marta masterga chiqilgan. Mana 30 dollarlik akkauntga kirib oldik, bolalar. Mana mifik kiyimlari ko'p ekan, balki ikkita Godzilla skin ham bor ekan. Mana ko'rishinglar mumkin, ikkita Godzilla skin. Mifiklar ishqilib, zo'r zo'r mifiklar bor ekan. Mana zo'r zo'r kaskaga kelsak, mana zo'r kaskalar. Boyagi akkauntdagi sochi ham bor ekan. Mana zo'r zo'r ko'p ekan hammasi. Обзор imizda zo'r. Tiyoq Temur seti ham bor ekan, mana. Zo'r olti kiyim, menga yoqadigan kiyimlari ham bor bu akkauntda. Menga yoqadigan kiyimlar bor. Sumkalarga ham bor. Godzilla sumka ham bor ekan, mana. Ishtonlar ham ko'p. Mana 416 ga bitta skin bor ekan. UAZga bitta skin. Ana unga nimada bor ekanda, mashinalarga ko'p ekan. Bagiga ko'tariladigan ham skin bor. Ko'tarib kilchat mashina bor ekan. Avtobusga ikkita, otga bitta skin bor. Mana mif kiyimdan olganligi uchun mana ko'p mif kiyimlar ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Уже parashyutlarda, уже zo'r anaqa tushadiganlarda уже faraon narsasi tushgan ekan. Уже samolyotlar, bombaga 5 ta kilchat, уже granataga bor ekan. Zo'r zo'rlaridan уже olov otadigan ham bor ekan, uncha bilmaymanda. Materiallar ikkita bor ekan, zo'r akkaunt ekan, короче. Mana kilchatlardan ham anchagina bor, ko'rishinglar mumkin. Godzilla'ning boltasi bor. RPdan Amirlar bor, Sellari, Jumpiga bor. M762 Scarel, P90 ga bor shunaqa. Mana bola, uchinchi akkauntga ham kirib oldik, mana. Buni ham eng qimmat akkaunt. Bu 50 dollarlik akkaunt. Ko'p mifiklarni ko'rdinglar boshida, mana. Har xil yoqadigan setlar bor menda, menga. Mana set ham 6 set, yaxshi set. Menga yoqadigan setlardan bittasi. Ana bor har xil. Zo'r zo'rlari bor, mana ледник kaska ham bor. Shu RPni kaskalari ham to'lib yotibdi, mana. Har xil kaskalar bor, bolalar. Bosh kiyimga o'tsak, mana bor, ana shu setni ham yasasa bo'ladi, zo'r. Такой ketadi. Очки larga mana bor. Niqob, maskalarga mana bor, ancha to'la ko'p akkauntimizda. Mana Teo Temur seti ham bor, bolalar. Ko'rishinglar mumkin, old kiyimlar ancha ko'p bu akkauntimizda. O'shanga 50 dollarlik akkauntga baholashga berdik, mana. Ko'p narsalar bor, mana ko'rishinglar mumkin, вообще ko'p. Sumkalar ham ko'p bor. Sumkalarda ham bor ko'p, ancha muncha. Mana oyoq kiyimlar bo'la. Mana ледник bor ekan, eng zo'ri. Mana mifiklar, zo'r mifiklari, old mifik. Mifik deyman. Emotsiyalar. Adashib ketdim. Mana, ko'rishinglar Join me. mumkin. Make this more awkward. Oldingi 150 mingga turgan gapidi degan emotsiya, old emotsiya вообще zo'r. RP emotsiyalari bor, zo'r emotsiyalar bor ekan bu akkauntimizda, zo'r. Короче, mana, ko'rishinglar mumkin, akkauntda ko'p mifiklar bor, parashyutlar ham to'lib yotibdi. Mashinalarga o'tsak, mana, mototsiklga olti skinlar bor, bagiga ko'p, avtobusga yo'q ekan, mana, tankka bor ekan, zo'r. U ana akkauntimizni ko'rishinglar mumkin. Следник bor, har xillar, 416 ikkita, uchta skin bor ekan, level 65, zo'r olingan. Mana, videomiz ham oxiriga yetib bormoqda. Hammanglarni поддержка nglarni kutaman, layk va подписка bosishni unutmanglar. Keyingi videoda ham kutib qolaman sizlarni. Xayr hammaga.